Qirg'izistondagi ilk biologik fabrika binosi ikki qavatdan iborat bo'lib, may oyida foydalanishga berilishi kutilmoqda. Qurilish ishlari o'tgan yilning oktyabrida boshlanib, hozirda 95% yakunlangan. Shunda o'simliklarni turli kasallik va ziyonlardan saqlash biovositalari chiqariladi. Uning yordamida hosilni yanada ko'proq olish maqsad qilingan. Bu biologiyalik hozir ko'rsatsa, dunyo yuzi bo'yicha qaysi yerda ekologiyalik, biologiyalik toza produksiyalar degan so'zlar aytilib o'tadi. O'shaning bog'itinda biz dag'i o'sha biofabrikani Botken oblastida qurib, Botken oblastining aymog'ida toza produksiya o'ndiruvga bosh urib jatamizda. Biofabrikani qurish uchun davlat xazinasidan 14 million so'm sarflangan. U ishga tushsa, bir oyda 38 tonna mikrobiopreparat, 60 million dona zararli moddalarga qarshi vositalar ishlab chiqariladi. 7 turdagi bioorganik preparatlar bilan Botken obastigina emas, davlat bo'yicha ta'minlanadi. Shu bilan bir vaqtda chet davlatlarga ham sotish rejalashtirilgan. Hozir emas, o'sha joy Tojikistonga ush yerdan biz sotganga shart tuzilibdi. Majanozdagi O'zbekiston hozir xizmatlashgan bizning kollegalarimiz bor. O'sha sizlardan sotib olamiz degan hozirdan zaifliklar tusha boshladi. Mana bitilikdi. Biofabrika qishloq xo'jalik mahsulotlarini Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining talablariga loyiqlashtirish uchun qurilmoqda. Unda meva sabzavotlar eksportga loyiqlashtirilib, turli kasalliklardan himoya qiladi. Shunday vaqtda hosildorlik ortib, chet davlatdan kelgan zararli moddalarga qarshi dorilar narxidan arzon bo'ladi. Bunday yangilik hozircha davlat bo'yicha birgina Botkenda qurilmoqda. Mazkur hudud tanlanishining ham sabablari bor. Mana boshqa bizning oblastlarda shu biofabrikalarimiz bor. Алар бардыгы союз мезгилинде курулган. Мына бул биздин ушул Баткен областындагы биофабрикабыз. Бул биздин Кыргызстандын эгемендүү Кыргызстан болгондон берки биринчи Кыргызстан боюнча ушул Баткен областында биринчи жолу ушул ушундай стандартка ылайык биофабрика курулуп жатат. Biologik fabrika joriy yilning aprel oyida foydalanishga berilishi kerak edi, lekin bahor kechikib, havo sovuq bo'lganligi sabab qurilish ishlari kechikkan. Ta'kidlab o'tsak, bir oy avval biofabrikaga yaqin yashagan aholi qurilishga qarshilik bildirishgan. Kimyoviy ishlab chiqarish sog'liqqa ziyon yetkazishi mumkin degan xavotirni tegishli mutaxassislar inkor qilib, qurilish to'xtatilmagan.